Assalomu alaykum. Samarqand viloyati Urgut tumani Mangitobod mahallasidan Jamila opa, siz bilan bog'landikmi? Ha, Sog' salomatmisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? yaxshi. Avvalambor bugungi tavallud ayyomingiz, shukronalik, shodiyonalik kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat. Erta tongdan bugun tavallud ayyomingiz munosabati bilan sizni ozgina bo'lsa-da xursand qilish maqsadida Telegram ijtimoiy tarmoqlarda juda ham mashhur bo'lgan surpriz tabriklar loyihasi ijodkorlari tomonidan siz uchun jonli qo'ng'iroqni amalga oshiryapmiz. Rahmat. Bizning loyihamizga sizni yaxshi ko'radigan, qadrlaydigan yaqinlaringiz tomonidan tabrik xatlari, dil izhorlari yetib kelgan. Nima deb o'ylaysiz onajon? Bugun sizni xursand qilish maqsadida bizning loyihamizga kim murojaat qilgan bo'lishlari mumkin? Kuyovlarimni, akam qizlarimni. Albatta bugun sizni jonidan ham ortiq yaxshi ko'radigan, ardoqlaydigan yaqinlaringiz, o'g'lingiz Bekzod aka, qizlaringiz Ra'no opa, Shahlo opa, Kamola opa, keliningiz Mag'zuna va 9 nafar nabiralaringiz va barcha yaqinlaringiz sizni chin yurakdan tabriklab qolishibdi. Onajon, shuningdek sizni juda ham yaxshi ko'ruvchi, yaxshi yomon kunlaringizda hech bir sabablarsiz sizni yoningizda bo'la oladigan inson, turmush o'rtog'ingiz nomidan ham sizni chin yurakdan samimiy muborakbod etamiz. Ushbu tabriknomalarni sizni doimo yaxshi ko'radigan eng sevimli kuyovingiz Niyozbek aka nomidan siz uchun jonli qo'ng'iroqni amalga oshiryapmiz. Niyozbek aka sizga yuraklaridagi dil so'zlarini maktub shaklida bizning loyihamizga jo'natgan ekanlar. Agarda sizni qimmatli bo'lgan vaqtingizni olmayotgan bo'lsam, ushbu dilnomalarni Alloh qodir qilguncha siz tomon yetkazib bermoqchiman. Siz tomon yetkazishni boshladim. Assalomu alaykum. Bizning Piri Badavlat, suyanganimiz, duogo'yimiz, ko'zimizning nuri, xonadonimizning fayzi tirgagi bo'lgan, doimo barchaga mehribon bo'lgan insonim, onajonim. Bugungi tavallud ayyomingiz, shukronalik, shodiyonalik kuningiz muborak bo'lsin. Sizga mustahkam sog'lik, boqiy umr, barcha rejalashtirgan ishlaringizda omadlar tilab qolamiz. Biz albatta farzandlaringizni, nabiralaringizni ko'tarib voyaga yetkazgan kuchli va mehribon qo'llaringiz dard chekmasin. Ko'zlaringiz har doim quvonchdan porlasin. Siz bizning mehribonimiz, duogo'yimizsiz. Bu dunyoda barchadan mehribon bo'lgan. Duolarida o'zi uchun emas, farzandlari baxtu kamolini so'rab duolar qilguvchi mehribon onajonim. Hayotingiz davomida faqatgina sizni xizmatingizda bo'laylik. Biz sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Mana shunday qizlarni voyaga yetkazib, bizlarga turmush o'rtoq qilib, jufti halol qilib berdingiz. Albatta, buning uchun sizga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Biz sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Hayotingizda qanaqa muammo, qanaqadir yomon kunlar keladigan bo'lsa, yaxshi yomon kunlarda ham barchasida biz sizni yoningizda turib berishga doimo tayyormiz. Sizni hech qachon qaynona o'rnida emas, doim o'z onamdek ko'rganman. Mehribon volidey muhtaramam. Yaxshilik kunlaringizda sizni xizmatingizda bo'lishlikni Robbim Allohim doimo nasib ro'z aylasin. Ilohim, har bir bandaning orzusi bo'lgan Makkatulloh ziyoratlariga dadajonim bilan birgalikda borib, hojatayu hojona bo'lishlikni Robbim Allohim sizlarga nasib ro'z aylasin. Hayotingiz davomida sizga quvonchlar, yaxshilik kunlar doimo hamroh bo'lsin. Sizni dunyolarcha yaxshi ko'raman. Inshaalloh yaxshilik kunlar hali oldinda. Hali eng baxtli kunlarimiz birgalikda o'tadi.
doimo mana shunday mehr muhabbatda, ardoqda, jannatlarda ham bir-birimizga bo'lgan mehrimiz abadiy bo'ladi. Ilohim, hayotingiz doimo quvonchlarga, yaxshiliklarga boy o'tsin. Shukrona kuningiz, tavallud ayyomingiz bilan sizni chin yurakdan tabriklayman. Doimo baxtimizga sog' salomat bo'ling. Hech kimda yo'q baxtlarni siz uchun tilayman. Hech kimda yo'q uning kulgusi. Biram go'zal shirin tuyg'usi, doim kulib yursin-da yuzi. Shukrona kun muborak ona. Bizni deya bo'lgan jon sarak, yo'lim poylab bo'ladi halak. Hammadan ham zo'ri shu malak, tavallud kun muborak ona. Jannatligim, nurli yuzligim, mehri daryo shirin so'zligim, erkalatib boqar ko'zligim, shukrona kun muborak ona. 90 bilan to'qnashib yashang, yuzga kirib yuzlashib yashang, xursand kulib yuringiz bashang, shukrona kun muborak ona. Ko'zingizdan oqmasin ko'z yosh, yoshingizga Alloh qo'shsin yosh. Sitamlarga berasiz bardosh, shukrona kun muborak ona. Yana keldim eshigini ochib, kutib olar quchog'ini ochib, poyingizga gul sambar sochib, shukrona kun muborak ona deya bugun sizni juda ham yaxshi ko'radigan, albatta farzand ne'matlaringiz hamda doimo ardoqlaydigan, qo'llaridan kelguncha xizmatingizda bo'la oladigan inson kuyovingiz nomidan mana shunday go'zal bo'lgan tabriknomalar yetib kelgan edi. Ayni fursatlardan foydalanib sizni ham aytar so'zlaringiz bo'lsa, marhamat onajon, sizni birgalikda eshitamiz. Rahmat. Sağ olsun nevaralarim, kuyov qizlar, bolalarim. Sizga ham rahmat. Albatta bu quvonch ko'z yoshlari onajon. Ko'ryapsizmi, siz bu dunyodagi eng baxtli insonsiz. Eng baxtli turmush o'rtoq, jufti halolsiz. Sizni yoningizda qo'llab-quvvatlab turadigan, doimo sizga yaxshiliklarni ravo ko'radigan mana shunday yaqinlaringiz bor ekan, siz dunyodagi eng baxtli inson bo'laverasiz deymiz. Tavallud ayyomingizni, shukronalik, shodiyonalik kuningizni yaxshi kayfiyatlar ila o'tkazasiz degan umiddamiz. Siz uchun farzand ne'matlaringiz nomidan, kuyovingiz nomidan mana shu tarona shaxsan siz uchun yangraydi. Salomat bo'ling. Rahmat. Dardlaringiz to'kib soching yayrasin dil, armonlarga to'lmasin hech ko'ngil. Omadimni hadiya etdi qarang taqdir, yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona. Ko'zlarimiz dardli yoshga to'lgan edi, dilda tashvish jonimizdan o'tgan edi. Yurak sho'rlik barchasiga ko'ngan edi, yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona. Hammasi borligingiz ona, hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang onam, onam. Hammasi sizni borligingiz ona, hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang onam, onam. Armonlarni eshigida zorlanishlar, muammolar girdobida xo'rlanishlar. Ko'rib qo'ysin ko'ksim turtgan shum tanishlar, yaxshi kunlar
yaqin kelib qoldi ona. Ko'kni tutib ketar edi nidoyingiz, ajinlarga yashiringan chiroyingiz, ijobatin topib barcha duoyingiz. Yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona. Hammasi sizni borligingiz ona, hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang onam, onam. Hammasi sizni borligingiz ona, hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang onam, onam. Endi guldek kulib tursin yuzlaringiz, nurlar sochib yashnasin juft ko'zlaringiz. Xizmat qilar sizga o'g'il qizlaringiz. Yaxshi kunlar mana keldi onam, hammasi borligingiz ona, hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang onam, onam. Hammasi sizni borligingiz ona, hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang onam, onam. Assalomu alaykum.